Uydagi isitish tizimi ehtimol hayotni ta'minlashda va aholiga zarur darajadagi qulayliklarga erishishda eng muhimidir. Uyda maqbul harorat bo'lmasa hech kim yashamaydi yoki o'zlarini qulay his qila olmaydi. Shuning uchun isitish tizimining asosiy vazifasi uyda yashovchilar uchun issiqlik qulaylikni ta'minlashdir. Ayniqsa kunlar sovishi bilan yurtdoshlarimiz isitish moslamalariga ko'proq ehtiyoj sezadilar. Ammo ko'p hollarda isitish muammolarining nosozligi ularning mo'tadil isishiga xalal beradi. Xalqimizga yanada qulaylik yaratish maqsadida tashkil qilingan ko'ngilobod mas'uliyati cheklangan jamiyati hozirgi vaqtda yurtdoshlarimiz xonadonlariga borib ularning isitish tizimidagi noqulayliklarni, shuningdek xonadon mo'rilarini dud bo'rondan tozalab, elektr va gaz moslamalaridagi nosozliklarni bir zumda ta'mirlab, elektr montaj ishlarini ham amalga oshirmoqdalar. Dokumentni yo'qotma kodi, telefon raqami, ishonch raqami ko'rsatilgan bilan murojaat qilishingiz mumkin. Tabiiylik isitish tizimidagi nosozliklar yong'in chiqishi xavfini ham keltirib chiqarishi ehtimoldan xoli emas. Shuning uchun ham gaz va elektr asboblaridan foydalanishdagi muammolar, masalan, gaz plitasi yaxshi yonmaydigan yoki is gaz chiqaryaptimi? Rozetka va kluchaterlar ta'mirlash yoki almashtirishga zarurat yetdimi? Tabiiyki, bunday vaziyatlarda yong'in kelib chiqishi sizni xavotirga soldimi? Ko'ngilobod MCJ orqali bu ishlarni qilish yanada osonlashdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Shartnoma asosida xonadonlarga nosozliklar endi bir zumda bartaraf qilinmoqda. Bundan aholi ham juda xursand. Bu ishlarni yo'lga qo'yib xalqimizga yanada qulaylik yaratayotgan tadbirkorlar ham mamnun. Shuningdek, ushbu korxonaning joylarida dilerlar xizmat ko'rsatish bo'limlari ham xalqimizga samarali xizmat ko'rsatayotgani ko'pchilikning ko'nglidagi ish bo'lmoqda.